12 bab. Qaranglar, mendin sorğuninglarning hammasini beja keltirdim. Sizlarga bir podshoh tayinlab berdim, dedi Samuel bütün İsraillarga. Mana endi bu podshoh sizlarga rahbarlik qiladi. Men teridim. Çaşlarım aqardi. O'g'illarimmi sizlarning oranglarda turibdi. Men yosh vaqtimdan tortib, hozirgacha sizlarga rahbarlik qilib keldim. Qaranglar, mana men bu yerda turibdiman. Sizlar bu yerda Parvardigorning va u tanlagan podshohning oldida menga arzinglar bo'lsa, aytinglar. Men kimning qolisini tortib oldim? Kimning eshkini bulib oldim? Kimning haqqini yedim? Kimga zulm soldim? Kimning qo'lidan pora olganlikim sabablik ko'zimni yumib oldim? Agar shundoq ishlar bo'lgan bo'lsa, men cho'qim to'layman. Sizlar bizning haqqimizni yemagan, hech kimga zulm solmagan va hech kishining qo'lidan biror narsa olmagan deyishdi xaloyiq. Samuel ularga, sizlarning menda hech haqqinglar qolmaganligiga Parvardigor va u tanlagan podshoh bugun guvoh bo'lsin degan edi. Ular uningga guvoh bo'lsin deyishdi. Samuel xaloyiqqa, Musa bilan Harunni tanlag'uchi ham ota bovanglarni Misrdan elib chiqquchi dal Parvardigor o'zidir. Endi sizlar o'z joyinglarda qarab turinglar. Men Parvardigorning oldida uning sizlarga shundoqla ota bovanglarga qilgan odil amallarini oldinglarga qo'yaman. Yaqub Misrga kelgandan keyin ota bovanglar Parvardigorga yelinganda Parvardigor Musa bilan Harunni ota bovanglarni Misrdan elib chiqishga avatgan. Ular ota bovanglarni Misrdan elib chiqib mushu yerga o'rtoqlashtirdi. Ammo ota bovanglar o'zlarini tanlagan Parvardigor Xudoni unutg'achqa, Xudo ularning Hazor shahridagi qo'shinning bosh sarkardisi Sisiraning qo'liga, Filistiyliklarning qo'liga va Moab podshohining qo'liga tushishiga yo'l qo'ygan. Ota bovanglar ularning qo'liga tushganda Parvardigorga noli faryod qilib, "Ey Parvardigor, biz seni tashlab, Baal va Ashtoratlarga ibodat qilib gunoh qildik. Endi bizni dushmanlarimizning qo'lidan qutqizg'aysan. Biz sana ibodat qilaylik" degan. Shunga Parvardigor Gidon, Bidan, Yeftah va men Samuelni sizlarni atrofinglardagi dushmanlardan qutqizishga avatgan edi. Shu sababdan sizlar tinch amon qoldinglar. Gerçi Xudoyinglar bo'lgan Parvardigor sizlarning o'z podshoyinglar bo'lsa-mu, Amonlarning podshoyi Nag'ashning sizlarga qarshi qo'qqinini ko'rganinglarda sizlar yanada qo'rqib, "Menga bizga bizni idora qiladigan bir podshoh tayinlab ber" dedinglar. Mana bu sizlar xohishinglar bo'yicha talab qilgan podshohdir. Qaranglar, Parvardigor ustinglardan hukmronlik qilishga bir podshoh qo'ydi. Sizlar Parvardigordan ayminib, uningga ibodat qilib, uning so'ziga quloq solsanglar, uning amrlariga qarshi chiqmay, ustinglardan hukmronlik qilguvchi podshoh bilan birlikda Parvardigor Xudoyinglarga agashsanglar, hamma ishinglar yaxshi bo'ladi. Lekin Parvardigorning so'zlariga quloq solmay, uning amrlariga qarshi chiqsanglar, Parvardigorning qudratli qo'li ota bovanglarni jazolagandek sizlarni jazolaydi. Endi o'z joyinglarda davomli turib, Parvardigorning ko'z oldinglarda qiladigan bu ajoyib ishiga qaranglar. Hozir bug'doy o'radigan qurg'oq vaqt emasmi?
Men Perverdigardan tiley. U güldür mamılık yağmur yağdırdı. Şu çağda sile. Padşah talep kılganlıkınla bilen Perverdigarның aldıda kançilik çoğun yamanlık kılgınlarını körüsle ve bilisle dedi. Andın Samuel Perverdigarga dua kılıp tilividi. Perverdigar şu günü güldür mamılık yağmur yağdırdı. Halayık bunun bilen Perverdigardan hem Samuel'dan qattiq korkup geçti. Halayık Samuel'ga Perverdigar Xudayыңызga bizni ölüp ketmesin dep dua kılsınız. Çünkü biz padşah tayinlep berişini talep kılış bilen barlık günahlarımız üstüge günah ötküzüptümüz dedi. Samuel xalqqa korkmanglar. Gerçi bu yamanlıkını kılgan bolsanglar mı? Emdi Perverdigarga egişsin vaz keşmey. Bütün kalbinla bilen Perverdigarga ibadet kılınla. Ezip gitip butlağa çokunup kalmangla. Çünkü ula paydısız. Sileni mu kutkuzalmaydı. Ula gereksiz kuruk nersledir. Perverdigar özünün uluq namının hürmeti üçün öz halkını taşlamaydı. Hakikaten mu? Perverdigar sileni öz halkı kılışqa irade kılgandır. Maňa kelsek, men hergiz silege boğan duayımni toqtutup Perverdigarga karşı günah kılmaymen. Men silege yaxşı ve toğru yolunu körstey. Sile pakatla Perverdigardan korkup onunki sadakatlik bilen ibadet kılınla. Onun silegi kılgan işlerinin ne kadar uluk ikenlikini oylanla. Eğer sile yanıla günah kılsanla, patşayınla mı, özünla mı bir dek halak bolu sile, dedi.